Azizlar, hech kimni boshiga mana shunaqa kislorod bilan yotishlar boshiga tushmasin, azizlar. Havo berib turadi, o'zinglar bilasizlar, bu ham falon pul turadi. Hozir bir xonadonga keldim, yoshi katta, 60 ga kirgan ayol ekan, вес i, vazni 200 dan ham oshib ketgan ekan. Shu insonga yordam so'rashib biz keldik, mana tashrif buyurdik. Xudo xohlasa, hammamizni jichcha bo'lsa ham qissamiz tegib qolsin. Iltimos, mana shu videoga befarq bo'lmanglar, unga bunga aka ukalarimga jo'natib beringlar. Musofir yurtlardan juda ko'p bizni kuzatib turganlar bor. Saxovat pesh aka ukalarimga mana shu video yetib borsin. Hozir opamni o'zidan ham eshitasizlar. O'zimni mehribonlarim, bilaman, sizlar befarq qolmaysizlar bu videoga. Uka, hammaga yordamingiz ko'p tegadi, Abdulloh, deb ular meni bir hafta bo'lmasa ham bir 5 kundan beri telefon qiladi. Vaqt bo'lmasdan mana endi tashrif buyurdik, azizlar. Ho'p, qisqaroq qilamiz. Bu ayamiz o'zlari 60 yoshda ekan, yaqinda 60 ga kiraman deyapti. Hozir 205 kilo вес da ekan, judayam ko'p kasal deyapti. Revmatizm ekan o'zi, сахарный diabet, сахар ekan, jigarida нарушение bor ekan, qorinlari mana shu meni oldimgacha kelib qolgan, qorni ishib ketgan, oyoqlarida опух bor, yurolmaydi. Qo'pol qilib aytganda, hojatni ham shu yerda qilinyapti ekan. Ikkita farzandlari bor, bir kuyovdan kelib qolgan qizlari bor ekan, o'g'li bor, o'g'lini ham jicha oyoqlari og'riydi ekan. Birovni mashinasini taksi qilib, Matiz birov arendaga olib taksi qiladi ekan. Ho'p, azizlarim, kelinglar, 5 so'mmi, 10 so'mmi, 100 so'mmi, qo'linglardan kelmaydigan bo'lsa, mana shu videoni iloji boricha WhatsApp gruppalariga, unga bunga tarqatib berib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Mana shu ehson qilaman deb egasini istab o'tirgan aka ukalarimga yetib borsin, opa singillarimga. Nimaga deganda, mana shular egasi ekan. Man o'tirgan uy ham o'zi ijarada o'tirishibdi ekan. Har oyiga 5000 so'mdan to'laymiz, har 31-число kuni kelganda bezillab turibmiz, deyapti. Shu kasal bilan 6 yildan beri o'zi ovora bo'ladi ekan. 6 yildan beri birovdan bir yordam so'ramagan edim, uka, deyapti. Bir yil so'rashga majbur bo'ldim, deyapti. O'g'illari ham, qiz nevarasi bor ekan, ular ham rosa ming hijolat bilan sizlarga mana shu videoni chiqarishga majbur bo'ldik. Assalomu alaykum. Aziz birodarlar. 6 yildan beri man kasal bilan ovoraman. Oldin birovdan yordam so'ramay davolanib yurdim. Сердечный astmam bor edi. 6 oyga ham yetolmasdim, komaga tushib qolardim. Лечение qildirishardi. Endi bolalarimni dadasi bugun mana 2 yil bo'ldi, o'tib qoldi. O'tgandan beri bir yo'li qiyin ahvolda bo'lib qoldik. Vaqt kelsa, kvartiraga pul bergani qiynalib, mana shu kislorodniga dori ham qo'shgani ilojimiz bo'lmay qoldi. Qarzga kirib ketdikki, undan foydasi bo'lgan. Сахар ham bo'lib qoldim. Revmatizm ham, jigarim. Sizlardan iltimos. Yordam beringlar. Yordam so'ramay desam, kvartirada o'tiraman. Azizlarim, bu xolajonimizni Turkiyaga jo'natish uchun 20 000 dollar kerak ekan. Borib kelish, yo'l kiralari bilan hisoblashibdi. Полный biz qog'ozlarni o'qidik, sizlarga videoga ommaga olib chiqishdan oldin undan bundan surishtirdik. Ha, rostdan shular egasi ekan, azizlarim. 20 000 dollar yig'ish uchun sizlarga mBank, Kompanyon telefon nomerlarini aytaman, shunga привязанный bo'lgan ekan. Ha, musofir yurtdan solaman desanglar, bilasizlar, Kompanyonga solsanglar bo'ladi, bo'lmasa man Megakomiga единица qilib solib qo'ysanglar bo'ladi. Mana shu videoga befarq bo'lmanglar. Ho'p, nomerlarni yozamiz. mBanklarini 0222 bilan 04 11 88. Qaytaraman: 0222 bilan 04 11 88. Bu mBank ekan, o'zini qizlari bo'ladi ekan, Saida K deb chiqadi ekan. Ho'p, Kompanyonni 0755 bilan, 0755 bilan, bu ham xuddi также 04 11 88. Bu Kompanyon bo'lyapti, bu ham Saida K deb chiqadi ekan. Kelinglar, befarq bo'lmanglar. Mana shu ayam rosa bizga yig'lab berdi, o'zimizdan ham ko'zimizdan yosh chiqib ketdi. Operatorim bilan yashashni xohlayman, deyapti, bolalarim nima qiladi, deyapti, bitta uy joyli bo'lguncha yashab qo'yay, deyapti. Ko'p kvartiralarga borsa, yoshlarni o'zinglar ham juda yaxshi bilasizlar, ijaraga uyga qo'ymaydi. Shuni hisobiga bu ayam mana shu uyli joyli qilguncha jichcha bo'lsa ham yashagim kelyapti, deb juda yig'lab berdi. Ho'p, o'zim ko'zim bilan kelib, qo'lim bilan beraman desanglar, Qirg'iziston, O'sh shahri, 10 Adirda, sariq остановка da shu aytilgan raqamlarga telefon qilib kelsanglar, qizlari, farzandlari sizlarni chiqib kutib oladi. O'zinglar kirib ko'rib, sharoitni ko'rib ham bera olasizlar, azizlarim, ehsoninglarni.